sen o'zimga totdim. Menga o'xshagani qayta tug'ilmaydi hech. Bu so'zlarim kitoblarda yozilmaydi hech. Qancha shoirlar yozsin tirik qalamlar, mening so'zlarimni topib yozolmaydi hech. Bu she'rdagi misralarim eskirmaydi hech. Shoirlarda men yozgandek so'z kelmaydi hech. Mendek oshiq senga bitta do'st bo'lmaydi hech. Bahor otmay turib hali yoz kelmaydi hech. Ko'taring, aha, bering. Shuni qotdim, shuni qotdim. Uyga bo'lgan